дорогие мои учителя, поздравляю с наступающим 8 марта, желаю всем успехов в работе и в личной жизни. Счастья всем! Hamani bayramlar bilan tabriklayman. Ko'pdan ko'p nishonlash hammamiz birgalikda nasib qilsin. Hammanglarni kirib kelayotgan 8 mart ayyomi bilan tabriklayman. Har bir ayolni uyg'ida quvonch, qalbida baxt armasi hamisha bahor kayfiyatida inshaalloh nasib qilsin. Tabriklayman. Barcha maktabimiz ustozlarini, xotin-qizlarini va shu jumladan onajonimni ham chin qalbimdan tabriklayman. Yutuqqa hali ham chiqarmadingiz, Abdulazizaki. Yutuqqa hali ham chiqarmadingiz. Men chiqardim. Chiqaring. Dünyoda yashash boshqacha, onani ta'rifi mehri boshqacha, bo'lsa ham hatto 90 yoshgacha uni bor hayotda yashash boshqacha. Boylik armoni bo'lsa ham, jannat armoni bo'lmasin. Dunyo yoshlikda ham, ona ko'z yoshda bo'lsin. Ona so'zi uch harfdan iborat bo'lib, oriya, na, nafosat, aysa, andisha degan ma'nolarni bildiradi. Ona go'zallik İndiki navbatda birinchi B sinf o'quvchilaridan yomg'ir raqsiga beramiz. Maktub. I'm
bizni 5-B sinf o'quvchilaridan Papuri raqsiga beramiz. Marhamat.
sınıfda çıksınlar. Selam aleyküm kumati cemaat, selam aleyküm aziz kızlarımız. Bahar ayımı diye güzel bugün aziz kızlarımız, kurmatli ayol ustazlarımız ve kurmatli otomeler, aziz yukarı sınıf okuçlarımız. Mara bizim mukaddes sarayol tadbirini tomoşa kıldık bugün idi. Tadbir nihoyasi de ruhsatıyla bilen. Mara şu yerde kısmat kılıp, doyma sürekli talim bergen ustazlarımızı Toshkent shahar Sergeli tuman xalq ta'limi bo'limi hamda Toshkent shahar Sergeli tuman hokimi nomidan shu yerda xizmat qilgan pedagoglarimizni davraga chaqirsak-da, ularga bayram tabriklari hamda tashakkurnomalarni bersak. Tabriknoma. Sergeli tumani hokimligi sizni 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni bilan samimiy qutlab, sizga mustahkam sog'liq, oilaviy baxt, tuman iqtisodiy ijtimoiy rivoji hamda farovonlik yo'lida olib borayotgan ko'p yillik fidokorona va samarali mehnatingizdan ulkan zafarlar tilaydi. Dunyodagi eng arzu va samimiy tilaklar bilan Sergeli tuman hokimi Elbek Ko'rib. Ruxsatingiz bilan ustozlarni chaqirdik. Jumamurodova Nilufar Sulaymonovna. Qarzagila ostida Elbek Shukurovni tuman hokimini tabrigini yana Jo'rayeva Hidoyat Ibragimovna taklif qilamiz. Ruxsatingiz bilan Jalambetova Jiyanbeka Jumamurodova. Yana bir insonimiz bor. Xolbek va Lola Mirzayev. Davraga hozir qarsanglar, menimcha tinimsiz bo'lsa kerak. Tabriknomani berish uchun Javliyeva Shahlo Hasan.
bayram muborak bo'lsin. Bu gul hamma aziz qizlarimizga. Qarsilaringizni olsin. Bayram